Mana 5 ta qo'chqor, 5 ta sovliq ekan. 10 ta ekan jami. Mana shu hammasiga 7 million pul bering deyshapti. 42 qilishdi. 2 ta yana bo'ladi. 2 ta qo'chqor bolasi bilan 2 million 100 ming so'mdan 4 million 200 ming so'mga savdo qilishyapti deyshapti. Yakkani qancha qilishyapti qo'chqorchani? Yakkani 11 qilishdi. 1 million 100 endi 450dan ketaveradimi qo'yibsiz? 550dan sotilmayapti. Sotilmayapti, rostdanmi? 700dan kam bor, 550dan bermayapsiz. Mana bunday qo'chqorimiz ham chiqib qarang. Kattasidan. Yaxshi bu, enlikami shkap. Moskva, Moskovskiy oblastidagilar uchun hamkorlarimizning dokument xizmatlari. Patentga topshirib, registratsiyangiz bazadan chiqmay, patentingizni ololmayapsizmi? Olishda yordam berishadi. Registratsiya, proddeniya va zapretni tekshirish xizmatlari bor. Registratsiya potvrdzheniya bilan beriladi. Bu registratsiya bilan bemalol patentga topshirib olasiz. Assalomu alaykum, o'zimizning qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Jurayev, siz YouTube'da YouTube'us kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, mana 16 fevral haftaning yakshanba kuni Namangan shahar Samarqand Safqo'z qo'y bozoridan qo'y bozor narxlarini sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Marhamat do'stlar. Mana do'stlar, qo'y bozorida kichkina-kichkina qo'zilardan ko'pchilik so'rayapti edi. Mashinasidan olaman deganlar. Qo'zilar bor ekan. So'raymiz hozir. Qo'chqor sog'liqmi? Puli qancha? Alo. Mana 5 ta qo'chqor, 5 ta sog'liq ekan. 10 ta ekan jami. Mana shu hammasiga 7 million pul bering deyshapti. 7 millionga berib yuboraman. Hammasini deyshapti. A bo'ldi, tanlaymiz. Nechmi sotyapsizlar o'zi? 850dan. 850dan? Gap yo'q. Katta kichkina aralash ekan, 7 million bo'lsa bering deyshapti. 10 tasiga berib yuboraman deyishdi. 5 ta sog'liq, 5 ta qo'chqor bo'lsa. Endi 7 millionga ham baribir o'tib berishsa kerak. Mana yana bolani hozir mana barakasini bersin deb berib yubordilar. Sog'liq ekan bolasi. 15 yarimga, 1 million 550 ga sotishdi. Sog'liq bolasi bilan. Mana yerda qo'chqor bolasi bormi ichida? Mana ulardik. Yo, ularga ham sog'liqmi? Ular yemasa aytib. Bittasi qo'chqor deyshi. Bolalar kattaroq bo'lib qolganlardan mana. Uchalasi ham bular bolalarimi? Yo'q, bittasi yakka. Ha, yakkami bittasi? Qo'chqorim bo'ladimi yo? Hammasi qo'chqor. Hammasi uchalasi ham qo'chqor. Kichkina kichkina mana qo'chqorchalar katta bo'lib qoldi. Mana siz yakka deyapsizmi? Ha. Ha, yakka ekan, qolganlari bolalari ekan, enalari. Nechtadan tuqqan bular? Bular ash 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ha, mana shular. Nech pul qilishyapti? Bular 42 qilishdi. 2 ta ena bo'ladi. 2 ta qo'chqor bolasi bilan 2 million 100 ming so'mdan 4 million 200 ming so'mga savdo qilishyapti deyshapti. Yakkani qancha qilishyapti qo'chqorchani? Yakkani 11 qilishdi. 1 million 100 a? Ha. O, mana ular yakka sotilsa qancha ketadi? Bular 1 million. 1 million o'sha. Bular kichikroq. Ha. Kichikroq bo'lgani uchun 1 million shunaqa ekan. Mana endi ham bir gala mana qo'zilar bor ekan. Bittasini ajratib qo'yishdi, buni ham ajratib qo'yishdi. Bu qo'chqormi, sog'liqmi? Sog'liq. Nech pul qilishdi, xonimang? 500dan. Ha, 500dan sog'liqlarini. 500 qilishyapti, ajratishyapti ekan, sog'liq ekan. Qo'chqor sog'liq ajratishyapti. Hozir kelishyapti, gaplashib olasiz. Qormang endi. Qalay bo'lyapti savdolar? Oy voy, nechta bular? Yig'ib olasiz hammasini bitta-bitta yib qilib. Mesh qo'zilar 700dan bo'lyapti deb gapiravering. Pul ishlamay qolyapti. Yo'q, unda demang.
500'dan beri yastı hazır. 550'den. Neşte koçkar neşte soğuluk. Koçkar var mı? 3'te koçkar. Aaa. 8'te soğuluk. 8'te soğuluk 3'te koçkar iken 10'teyken. 500'den beri iş yaptık şimdi. 550'den bulmayı tırptı bir iş yaptı bulmadım. Bana onun ikide katlar olan acilat işkendi. 500'den savda akılış yaptıken bu bir iş mi yaptıyken? 500'den böyle yaptıyken. Katlar oğları. Bunları sel küçük oğları. Hamasi qanchadan endi? 450'den ketaveradimi qo'yib? 550'den sotilmayapti. Sotilmayapti, rostdanmi? 700'den kam bor, 550'den bermayapsiz. 550'den bermayapman deyishadi. Mana katta qo'chqorimizni olishibdi. 39'ga 3.900.000 olishibdi. Ko'paytirgan urug' olib endi qo'ylarga qo'shgani olishibdi. 3.900.000 olishibdi. 6'da ekan kishi, 3 yosh deyishyapti. Buni o'sha zotiga havola ko'proq qo'shgani olishibdi, so'ygani boshqa gap emas, qo'chqorni ko'paytiramiz deyishyapti. 3.900.000. Mana unda kichikroq qo'chqorlarimizni 1.800.000 kam bor deb turishibdi. Dumbalar katta semiz qo'chqor ekan bular ham. İkilesi hem yaş kozu koçkarlar. Dümbel hareket deyken. Aka ne pul kılıçtı mı onları? 26. 2.600.000'e bir erişim yaptı da 1.300.000'den. 1.800.000'den kem var deyip kırıştı. Bunu... Qo'chqorlarga qiziqadi ekanlarga mana. Bir gala qo'chqorlarimiz turibdi. Hammasi Bishkek parvoda. Saralab qo'yishibdi. Chiroyli qilishib. Quloqlari butuni ham bor ekan, teshigi ham bor ekan. Endi bir metka qilib ham qo'yishgan ekanda. Qoralari ham bor ekan mana bu tarafda. Bular necha yoshli qo'zlar? Qo'zalar, qo'zalar. Hali chi chiqarmagan-a, eshak bo'lmagan-a. Chi chiqarmagan qo'z ekan hammasi. O, bari qo'z. Bari qo'z ekan hammasi. Necha pullik bular? Kam bor. Kam bor. Qanchadan sotilyapti? 25-26 holatiga qarab. 2.5 million o'rtacha sotilyapti ekan mashina. Qoralari ham bir xilmi? Bir xil ekan bular ham. Mana ularchi bular arzonroqmi? Bular arzon. Alla, kishi to'g'ri chiqqanmisan, ha? Bular arzonroq ekan. Kichikroqlari. Bular qanchaliklari? Bular 22lik. 2 million 200liklari ekan. Bular ham Bishkek? Bishkek. Bishkek parvoda bular ham. Yo yo yo. Katta qo'chqorimizdan boya ko'rdik 39ga 3 million 900ga olishdi. Mana unda qo'chqorimiz bor ekan, buni 38 qilishibdi 3 million 800.000 so'm. Katta yeb yegan ekan, dumbalari ham og'ir qo'chqor ekan, etlari yaxshi. 3 million 800 bo'lyapti ekan katta qo'chqorlarimiz. Endi sekin to'y boblariga ham qiziqamiz. O'rtachalari bor ekan. Ehsonga bo'ladiganlaridan. Yeti ham yaxshi. Nech pulga bordi tog'a? Sizdan emasmi? Ha, yaxshi. Mana unday qo'chqorimiz ham chiqib qarang. Ular yaxshi. Kattasidan. Yaxshi bu, endi kani shkap. O. Qo'chqor, qo'chqor. Nech pul bo'ldi, jiyan bu? Vaha bo'lmadi. Sherigini sizlar sotdilaringmi 5 millionga?
5 millionga sherikni sotishgan ekan. Hozir buni so'rayman qancha bo'ldi ekan. Buni 57. 5 million 700 ming so'm qilishdi ekan. O'zi ham zoti ham bor, quloqlari kichkina lekin butun ekan. Mana sovliqlardan olmayotir edik, sovliqlar endi sal hozir kamayib bo'lgan paytida o'zi. Ko'pchiligi mana ena bola bo'lib tuqqan. Mana yerda bor ekan, qisir ekan bulari. Bulari bo'g'oz ekan. O, nargisi juda ajoyib chiroyli turib chekkada turgan. Ular kechki bo'g'oz ekan. Egzaksisi yo'q-a, yakka. Bilib olmaydi. Ya, bog'ir ekan. Mashinasi. Qanchadan bular bo'lyapti bo'g'ozlar? 14'dan. 14'dan bermayapsiz. Mananı 17, 1 milyon 700 kılış yaptıyken. Şeyimiz rak, çürlüyor rak. Valla az hake. 1 milyon 700 kılış yaptıyken, nargilerini 14, 1 milyon 200 kılış yaptıyken. Bu anca şeyimiz rak etli rakken de bu kızları. Böyle egzakçilerden hem oldu iş yaptı, egzakçilerden hem var hake. Mana egzakçisi. Egzakçı gelme hoşamaydı, yak keşkili. Egzakçı mı? Az sonra. Egzakçı mı bu akın? Egzakçı. Egzakçı iken bana. Koçkar bollar. Koçkar soğuluk. Bitti koçkar bitti soğuluk. Neç bu kılıçtı endi akın? Satıldı. Kança ge? 2 milyon 550 minge bitti koçkar bitti soğulukla satılıptı bana. Gap yok ana. Baraka topayımı deyişti, barakasını versin akın. Ana. Satıl geldi ara.